Assalamu alaikum hamdoyga. Sizga Davlat pedagogika institutining onlayn ta'lim platformasiga kirishni hozir o'rgataman. Buning uchun brauzerni ochib, mana shu adresni kiritamiz. Ya'ni y_univer.jsp.uz sahifasini ochamiz va sahifa ochilganda mana shu oyna hosil bo'ladi. Bu yerdan kirish tugmachasini bosamiz va bosganimizda biz mana bu yerga login va parolimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Login parol allaqachon sizlarga yetkazilgan. Ana shu login parolingizni shu yerga kiritasiz. Men misol tariqasida hozir bir login parol kiritaman. Mana pasport seriya, loginim va parolimni kiritaman. Parolni kiritgandan keyin mana mendan parolimni o'zgartirib olishni so'rayapti. Mana bu birinchi qatorga hozirgi kiritgan parolimni yana qayta kiritaman. Ya'ni eski parolni. Endi undan keyingi qatorga yangi parolni kiritaman. Bu yangi parol 8 ta harf yoki sondan kam bo'lmasligi kerak va esingizda qolishi kerak. Uchinchi qatorga ham xuddi shu yangi parolimni qayta kirgizaman. Va saqlayin tugmasini bosaman. Bosganimda mana menga parolni almashganligi haqida axborot beryapti va davom etish tugmasini bosaman. Bosganimda mana men o'zimni sahifamga kirdim. Bu sahifamda mana meni kirishim kerak bo'lgan fanlarning ro'yxati bor. Misol uchun mana botanika faniga kirmoqchi bo'lsam, shuni ustiga bosishim kifoya. Men fanga kirdim.